Sizning boshqalardan qanday ustun taraflaringiz bor? Buni bilib olishni istaysizmi? Unda bugungi psixologik testimizni oxirgacha tomosha qiling. Salom do'stim, bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Esingizdan chiqarmay bitta like ham bosib qo'ying. Kommentariyada esa fikringizni kutib qolaman. Demak, boshladik. Ushbu test sizni boshqalardan ustun taraflaringizni bilib olishingizga yordam beradi. Sizga ko'rsatilayotgan rasmdagi lampochkalardan o'zingizga yoqqan bittasini tezlik bilan tanlang va javobini eshiting. Agar siz birinchi lampochkani tanlagan bo'lsangiz, unda daraxt belgisi bor. Va bu rivojlanish ramzi va har qanday munosabatlar yoki biznesni rivojlantirish bu siz uchun muhim narsa ekanligini anglatadi. Chiroqning oq rangi sizni ustuvorligingizni yaxshilash uchun muvaffaqiyatli usullarni izlayotganingizdan dalolat beradi. Sizni boshqalardan ustun tarafingiz, biznesda omadingiz chopgan, biznes qilishni bilasiz. Agar siz ikkinchi lampochkani tanlagan bo'lsangiz, uy tasviridagi lampochka, rozilik va oila ramzi. Bu tushunchalar siz uchun muhim ekanligini anglatadi. Chiroqning qizil rangi sizning ustuvorligingizga ko'p energiya va his-tuyg'ular qo'shishingizni anglatadi. Ya'ni sizni boshqalardan ustun tarafingiz bu his-tuyg'ularingiz va energiyangizning ko'pligi. Agar siz 3-chi lampochkani tanlagan bo'lsangiz, yurak tasviridagi lampochka, shaxsiy munosabatlar ramzi, sevgi bu siz uchun muhim jihat ekanligini anglatadi. Chiroqning sariq rangi sizni ijobiyligingizni bildiradi, lekin ehtiyotkorlik bilan ustun taraflaringizni rivojlantirib borayotganingizda atrofga juda e'tiborli bo'lishni afzal ko'ring. Agar siz 4-chi lampochkani tanlagan bo'lsangiz, quyosh tasviri bu baxtning ramzi, hayot siz uchun muhimligini anglatadi. Siz hayotni to'la-to'kis yashashingiz va baxtli odam bo'lishingiz aniq. Chiroqning ko'k rangi sizni xohishingizga erishish uchun oldingizda yaxshigina muvaffaqiyatlar kutayotganligini va buning uchun siz tinmay harakat qilishingiz kerakligini anglatadi. Sizni boshqalardan ustun tarafingiz bu aynan harakatchanligingizda. Xo'sh do'stim, siz aynan qaysi lampochkani tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video sizga yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Esingizdan chiqarmay bitta like ham bosib qo'ying. Kanalimizdagi boshqa videolarni ham tomosha qiling. Bu mutlaqo tekin. E'tiboringiz uchun rahmat.